10 yılga bor şart emas. Hozir ham bor O'zbekistonda milliard dollardan yuqori bizneslar va 10 yil ichida 2031 yilgacha bunaqa bizneslar juda ham ko'payishiga ishonaman. O'shulardan bittasini, bir nechtasini egalari bo'lishimizga ishonaman. Va Patronlar Ligasi Biznes kvadrat loyihasidan umidim juda ham katta. İnşallah yükselişteki bollardan ama şu yaş yaş milyonerler, milyarderler çıkışıga ümit bağlayıp 10 yıldan keyin yaşımız 35-36 gibi bararken pulga takab etmeyi cemiyette hazır gidenlere köproq halka faydası tege etken ne fakat Özbek halka gen şu yılda özleri icaklı yapız Cahan Mıkyası'ya çıkışta İngiliz ve Rus tillarida maruz o'qigan holda jahonda o'zini yaxshigina o'rniga ega bo'lgan juda ko'pchilik shogirdlar tayyorlagan va aniq milliondan ko'p bo'ladi inshaalloh. O'zi bu aslida 10 yillik emas, 5 yillik rejani ichidagi gap. O'zbekistonni nasib etsa rivojlangan davlatlar qatoriga qo'shish harakatida bo'lamiz o'sha paytda. O'sha ehtimol qo'shilgan bo'lishi mumkin. Biz endi kelajakni bilmaymiz. Uni aniq ayta olmaymiz, lekin taxmin qilishimiz mumkin. Vision deymizmi? Men visionimda O'zbekistonda hozirdan mana sof raqobat rivojlanyapti, shakllanyapti. Davlat tomonidan ko'p yaxshi imkoniyat berilyapti, sharoit qilib berilyapti. Bu narsadan tadbirkorlar foydalanib boshladi. 5 yil oldinga qaraydigan bo'lsak, tadbirkorlar soni 2 barobar ko'paydi-da. Keyingi 5 yil va 10 yilda ichida 4-5 barobar ko'payadigan bo'lsa, O'zbekiston taxminan 2 millionga yaqin tadbirkor bo'ladi o'sha paytga bor. Ehtimol 1 milliondan oshadi, aniq oshadi. Bunaqa holatda tadbirkorlik qilish qiyinlashadi. Qiyinlashgani hisobiga odamlar narxni tushirish va sifatni oshirishga e'tibor ko'proq qarasa. Narx tushib, sifat oshgandan keyin ishlab chiqarish hammasi tizimlashtirib, optimallashtirilgandan keyin O'zbekistonda eksport ko'payadi. O'zbek mahsulotlari, o'zbek xizmatlarini butun dunyoda sekin odamlar tanib boshlaydi deb o'ylayman. Men 10 yilda ichida inshaalloh eng katta qilgan xizmatim va bizning jamoamizning qilgan xizmati juda ko'p ishchi o'rni yaratish va tashqarida yurgan o'zbek diasporasini o'sha migrantlarni qaytarib olib kelishda bo'ladi deb o'ylayman. Men xohlardim 10 yil ichida bütün dünyada bir anda migrant kalmıyor. Hem Özbekistan'a gelip zor işte işlerini yaxşı yine aylıklarda alıp ailesinin bakışını isterdim. Ve hatta Özbekistan şu derece rojlansın. O şey biz çetke bargenler kip durun işlerimizde.